Toshkent shahrida dzyudo bo'yicha jahon chempioni Kamoliddin Rasulovning pichoqlanib o'ldirilgani to'g'risida xabarlar tarqaldi va dasturimiz orqali ham bu bo'yicha ma'lumot berib o'tgandik. Ma'lum bo'lishicha qotillik qilgan shaxs marhumning tanishi bo'lgan va ular o'zaro tortishib qolishi natijasida ushbu mudhish jinoyat sodir etilgan. Mazkur voqea bo'yicha Uchtepa tuman prokuraturasi tomonidan rasmiy ma'lumot berildi. Joriy yilning 13-sentyabr kuni soat taxminan 21:00 da İki nafar fuqaro Uchtepa tumani Lutfiy ko'chasi oldida o'zaro suhbatlar davomida kelib chiqqan nizo natijasida birinchi fuqaro o'zida mavjud bo'lgan bir dona oshxona pichog'i bilan ikkinchi fuqaroga tan jarohati yetkazish natijasida mazkur fuqaro ko'krak qafasi hamda qorin qismidan o'tkir tig'li jismi bilan yetkazilgan tan jarohati natijasida shifoxonada vafot etgan. Mazkur holat bo'yicha Uchtepa tuman prokuraturasidan tezkor tergov guruhi tuzilib, mazkur holat bo'yicha voqea joyidan ashyoviy dalil qasdida bir dona oshxona pichog'i olingan. Hozirgi kunda mazkur fuqaro jinoyat ishida ayblanish tariqasida ishtirok etish uchun jalb etilgan bo'lib, jinoyat ishlari bo'yicha Uchtepa tuman sudining 14-sentyabr 2021 yildagi ajrimiga ko'ra unga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llangan.